Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Football Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Roma legioneri ketadi. Uning yulduzli davri ortda qoldi. Romaning Armanistonlik futbolchisi Genrikh Mxitaryan faoliyatga oid qarashlarini ma'lum qildi. 32 yoshli yarim himoyachi kelajakda Dortmundning Borussiyasiga qaytishi rejalashtirmoqda. Men Germaniyadagi mutasaddilar bilan aloqani saqlab qolganman. Dortmundda o'tkazgan davrimni hech qachon unutmayman. Bu faoliyatimdagi eng zo'r onlar edi. Men Borussiyadagi murabbiylar va futbolchilar yordamida bugungi darajamga chiqqanman. Dortmundga qaytishimga aminman. Faoliyatimni uzoq davom ettirishni istayman, lekin bu ko'p omillarga bog'liq. Bu yoshimda jismoniy holatimni nazorat qilish oson emas. Aqlim 5-6 yil o'ynash mumkinligini aytayapti. Tanam ham shunga dosh berishini xohlayman. Yana qancha to'p tepishimni bilmayman. Shu bois maydondagi har bir soniyadan lazzat olishga harakat qilaman, dedi Genrikh Mxitaryan. Armanistonlik futbolchining Rim klubi bilan shartnomasi mavsum oxirida yakunlanadi. Genrikh joriy mavsumda 15 ta uchrashuvda maydonga tushdi. Raqiblar darvozasiga 2 ta to'p kiritib, 3 ta golli pas oshirdi. Shunga qaramay, keyingi paytda uning o'yinida keskin pasayish kuzatilmoqda. Florentino Perez PSG tomon tosh otdi. Real prezidenti Florentino Perez egasi butun boshli davlat bo'lgan klublarning PSG, Manchester City, Newcastle moliya siyosatini tanqid ostiga oldi. Biz shartnoma bandlariga amal qilishimiz kerak. Biz jamoaga eng yaxshi o'yinchilarni taklif etish harakat qilamiz. Buning uchun esa pul to'lashimiz kerak. Sen 200 ming yevro taklif qilasan, ammo ular futbolchini sotishdan bosh tortishadi. Ular uchun shartnomaning muddati yakuniga yetgani yaxshiroq. Davlatlar tomonidan boshqarilayotgan klublar qilayotgan ish ayni paytda aqlsizlik. Ular o'yinchilarni shunchaki sotishni istashmayapti. Men bunga qarshi kurashaman, chunki klublarni boshqarish bu eng muhimi. Bu puldan ham muhimroq. Hali shunday payt keladiki, butun davlatlar Yevropaning eng yaxshi 30 klubiga egalik qiladi. Bu esa Yevropa jamiyati tamoyillarga zid hisoblanadi. Men bunga qarshi kurashishga ahd qildim. Klub boshqaruviga kelganimdan buyon bunga qarshi kurashib kelyapman, dedi Perez. Dani Alves Barselonada qaysi raqamda o'ynashi aniq bo'ldi. Barselona himoyachisi klub asoslaridan birining raqamida o'ynaydi. Braziliyalik himoyachi Dani Alves Barselona safida 8-chi raqamda o'ynaydi. Bu raqam afsonaviy Andres Iniesta'ga tegishli bo'lgani barchaga ma'lum. Qizig'i shundaki, 8-chi raqam hozirda bo'sh bo'lgan yagona raqam edi. Ushbu bos Miralim Pjanichning klubni tark etgandan so'ng bo'sh qolganini eslatib o'tish joiz hisoblanadi. Ronaldo boshqa bosh murabbiyni kutyapti. Solskjaer ketish kerak. Manchester Evening News nashrining ma'lum qilishicha, Manchester United rahbariyati tez orada bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjaerni iste'foga chiqarishi kutilmoqda. Norvegiyalik mutaxassis o'rniga kelishi mumkin bo'lgan nomzodlar orasida Zinedine Zidane ham bor. Fransiyalik mutaxassis Realni tark etgandan beri ishsiz yuribdi. Manchester United yetakchisi Cristiano Ronaldo ham Zidane'ning kelishini istayapti. Portugaliyalik hujumchi Real'da o'ynagan davrida Fransiyalik murabbiy qo'l ostida muvaffaqiyatli to'p surgan. Ular birgalikda ketma-ket 3 marta Chempionlar Ligasida zafar quchgan. Ronaldo joriy mavsumda Angliya Premier Ligasida 8 ta uchrashuvda qatnashib, raqiblar darvozasiga 4 ta gol urdi. Roma Dalotni MU'dan ijaraga olishda xarid qilish huquqining majburiy bo'lishini xohlamayapti. Ular 15 ming yevro to'lashga tayyor emaslar. Manchester United himoyachisi Diego Dalotga Roma qiziqmoqda. Klublar o'rtasidagi Portugaliyaning transfer bo'yicha har xillik bor. Rimliklar Dalotni xarid qilish huquqi bilan ijaraga olishmoqchi, ammo majburiy xarid bilan emas. Roma shuningdek o'yinchi uchun 15 ming yevro to'lamoqchi emas. Dalot joriy mavsum APL doirasidagi 3 ta o'yinda maydonga tushdi xolos. Schweinsteiger Pogba haqida. Fransiya termasida u eng zo'ri, MU'da esa. Manchester Unitedning sobiq futbolchisi Bastian Schweinsteiger halfback Paul Pogba haqida gapirdi. Doimo bir savol ko'ndalang qo'yiladi. Bunday futbolchilar bilan qay tariqa ishlash kerak? Fikrimcha, Pogba Fransiya termasining eng yaxshisi. U doim yuqori darajada o'ynaydi. Xo'sh, nima uchun u MU'da bunday o'ynamaydi? Menimcha, futbolchilarga doim yaxshi sherik tanlay olish kerak. Qachonki jamoadoshlaring bilan tez chiqib keta olsang, paslaring ham yaxshi chiqadi va futboldan zavq olasan. Mana nima uchun men Zlatan va Paul bilan birga o'ynashni istaganman. Ular o'yinning boshini o'zgartira olishadi, dedi germaniyalik futbolchi.
İngiliz sobiq futbolchisi Asensio Arsenalga o'tishi kerak. Angliyalik sobiq futbolchi Steve McMahon fikricha yarim himoyachi Marco Asensio Realni tark etib, faoliyatini tumanli Albionda davom ettirish kerak. Ko'p narsa Asensioning o'z xohishiga bog'liq. Menimcha uni Londonning Arsenal klubi sotib olishi mumkin edi. Markoga futboldan zavq oladigan jamoa kerak. Menimcha Asensio Kananerlarga mos keladi. U zo'r o'yinchi, garchi u tezkor bo'lmasa-da, lekin u qanday gol urish va gol uzatmalarini taqsimlashni biladi, deya fikr bildirdi Steve. 25 yoshli ispaniyalik yarim himoyachining qaymoq rangliklar bilan shartnomasi 2023 yilning iyun oxirigacha tuzilgan. Van de Beek London klubiga ko'chib o'tishi mumkin. Manchester United yarim himoyachisi Donny Van de Beek o'z klubini o'zgartirishi mumkin. Futbolchi ko'proq o'yin vaqtini olish uchun boshqa jamoaga o'tmoqchi. Londonning Arsenal klubi Niderlandiyalik futbolchiga qiziqish bildirmoqda. Qishda Kananerlar sotib olish sharti bilan Van de Beekni ijaraga olishga harakat qilishadi. Azar berilgan imkoniyatni rad etib mashg'ulotlarni boshlab yubordi. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Eden Azar Ispaniya chempionatining 14-chi turdan o'rin olgan Granadaga qarshi o'yinga tayyorgarlik ko'rish maqsadida Madrid klubi bilan mashg'ulot o'tkazdi deya xabar beradi jurnalist Carlos Rodriguez Twitter'da. Manbaga ko'ra o'z terma jamoalar safidan qaytgan futbolchilarga bir kunlik dam olish berilgan. Biroq yarim himoyachi o'z tashabbusi bilan mashg'ulotlarda qatnashishga qaror qilgan. Joriy mavsumda 30 yoshli Azar Real safida 11 ta o'yin o'tkazib, bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Roma yetakchilaridan biri jamoa bilan yangi shartnoma imzolaydi. Romaning yetakchi himoyachisi Gianluca Mancini jamoa bilan hamkorlikni uzaytirishga rozi bo'ldi. Bu haqda jurnalist Nicola Skira xabar beradi. Mancinining yangi shartnomasi 2026 yilgacha mo'ljallangan. Futbolchi har mavsum uchun 3,5 million euro ishlab oladi. Joriy mavsumda Mancini Roma safida barcha musobaqalarda 16 ta o'yin o'tkazdi. Dembele jazodan so'ng yaxshigina xulosa chiqardi. Barcelona hujumchisi Usmon Dembele bosh murabbiy Xavi belgilagan qoidalarga moslashmoqda. Jurnalist Alex Pintanelli'ning xabar berishicha, avvalroq mashg'ulotlarga 3 daqiqa kechib qolgani uchun jarimaga tortilgan fransiyalik futbolchi so'nggi mashg'ulot uchun bazaga birinchi bo'lib yetib kelgan. Jurnalist shuningdek himoyachilar Gerard Pique, Eric Garcia, Sergio Roberto, shuningdek yarim himoyachilar Pedri va Nico Gonzalez bugun umumiy guruhda ishlagani va ular 20 noyabr kuni Ispaniyol bilan o'ynashga tayyor bo'lishlari haqida xabar beradi. Borussiya Holandni o'z safida saqlab qolish uchun pul izlamoqda. Borussiya hujumchisi Erling Holandni o'z tarkibida saqlab qolish niyatida. Buning uchun Dortmundliklar yosh norvegiyalikka to'lash uchun pul to'plashlari kerak. Holand bir mavsumda 30 million yevro ishlab olmoqchi. Nemis matbuotining yozishicha, Borussiya Puma bilan yangi shartnomaga umid qilmoqda. Klub brend bu g'oyani qo'llab-quvvatlaydi va Holand bilan yangi shartnoma uchun pul ajratadi deb hisoblamoqda. Eslatib o'tamiz, Holandga asosiy da'vogar Real Madrid hisoblanadi. MU ga sadoqat, u butun umr shu yerda edi. U gollar uradi. Scholes gollar uradi. Ushbu jumlalarni Manchester United muxlislari kuylar edi. Bu qo'shiq Old Traffordda har doim ham yangramagan. Qachonki Paul Scholes gol ursa, shundagina siz bu hayqiriqni tinglashingiz mumkin edi. Paul Scholes MU uchun sadoqat ramzi bo'lib qolgan. U qariyb 20 yillik faoliyatini faqat bir jamoada, MU da o'tkazgan. Bu davr mobaynida Scholes 152 marta raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'lgan, ammo uning gollardan ko'ra o'yini muxlislarni maftun etgandi. U butun faoliyatini bitta jamoada o'tkazgan kamyob futbolchilar sirasiga kiradi. Pol 700 martadan ortiq qizil bilislar uchun maydonda harakat qilgan. U 92 yilgi muvaffaqiyatda David Beckham, Ryan Giggs, Nicky Butt va Akoka Phil hamda Gary Neville bilan birga edi. Paul Scholes o'z vaqtida Yevropada o'zining to'p uzatish qobiliyati bilan mashhur bo'lgan. U Angliya terma jamoasida 66 martadan ko'p maydonda harakat qildi. Ammo uslub va falsafa qarama-qarshiligi sabab 29 yoshdagi Angliya termasidan ketishga majbur bo'ldi. Scholes uzoq va yaqin masofalarga uzatmalarda shunday aniqlik bilan harakat qilardiki, bu borada uni MU ning haqiqiy kreativ yuragi deyish mumkin edi. Uning Angliyadan ketishi MU ning foydasiga xizmat qildi desak, adashmagan bo'lamiz. Negaki Scholes 30 yoshdan keyin ham o'z darajasidan tushib ketmadi. Barcelona klubi afsonasi Xavi Hernandez Paul Scholesga bo'lgan hurmati va muhabbatini aytishdan hech uyalmaydi. U Scholesning uzatmalar berish mahoratini tan berishini ta'kidlaydi. Shuningdek, boshqa buyuklar Andre Pirlo, Zinedine Zidane hamda Luis Figolar ham Scholesga havas qilishini bildiradi. Xullas, Scholes har doim o'z tengdoshlari va izdoshlari orasida sevimli bo'lib kelgan. Bu esa bizga futbolchining nechog'lik buyuk va mashaqqatli yo'lni bosib o'tganini yana bir bor eslatadi. Aytgancha, bugun uning tug'ilgan kuni. Happy birthday to Great. Yevropa klublaridan takliflar bor. Jasur Yaxshiboyev qishda Sherifni tark etishi mumkin.
Moldovaning Sherik klubi va O'zbekiston milliy jamoasi hujumchisi Jasur Yaxshiboyev Sport telekanaliga bergan intervyusida qishki transfer oynasida jamoasini o'zgartirish mumkinligini aytib o'tdi. Legiyadan Sherik klubiga yozga ijaraga berilganman. Rejalarim oldindagi o'yinlarda ham o'zimni yaxshi ko'rsatib, Yevropaning yaxshi jamoalarida taklif olish. Niyatim qishki transfer oynasida yangi klubga o'tish. Hozir oldimda 1-2 variantlar bor. Agentlarim ko'rib chiqishmoqda. Bu takliflar ham Yevropadan, Italiyadan taklif. Yo'q, hali A seriyadan takliflar bo'lgani yo'q. Top 5 chempionatlardan emas. Unga ancha yaqin bo'lgan liga klublaridan qiziqish bor. Masalan, Portugaliya klubidan taklif bor, deydi Jasur Yaxshiboyev. Ma'lumot uchun O'zbekistonlik hujumchi Yevropa Chempionlar Ligasi joriy mavsumida Sherif safida 3 o'yinda maydonga tushib, Realga qarshi o'yinda gol muallifiga aylangandi. O'zbekiston milliy jamoasiga taklif etilgan Yaxshiboyev jarohati sababli Gruziyaga qarshi bahsda maydonga tusha olmadi.